Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka ukalar, sifatli bo'zak ishqibozlari, aka ukalar, bo'zakni zo'ridan so'ragan obunachilarimizga xudo xohlasa narxini ham qulay qilib beradigan joyga keldik. Namangan, To'raqo'rg'on, Saroyda. Ya'niki Habibulla akamizdan yangi partiyalar. Bittadan laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Xudo xohlasa bugunga yana o'sha katta partiyalar kelgan, bir qator ma'lumotlar berib o'tamiz. 5 avgust 2026 yil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustamjon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, obunachilar. Bugunga katta katta partiya keldi, Rustamjon, xudo xohlasa. Zo'rlardan keldi. Yema ochmoqlar sinovdan o'tdimi? Yema ochmalarni sinovdan o'tkazdik. Ha, Yana bir hafta sinab olishadi. Доставка? Доставка vodiy bo'ylab бесплатно. Vodiydan tashqariga qilib beramiz kelishilgan holatda. Yashang. Boshlardik qaysi tomondan? Bir boshdan ko'rsatib turamiz. Bugun arzon bo'ladi. Narxlar xudo xohlasa 500 ming, 1 million har safar qo'yayotganimizdan arzon qo'yamiz. Real. Оптом joyidan oldik, оптом qo'yamiz. Ammo arzon bo'lmasa tortib qo'yamiz. Arzon qo'yamiz. Imkon darajasi. Mana sifatli mollar qarang. Sifatni qarang. Mana. Eston 100 talik. Bu Qaysi? Nechtasini aytamiz hozir? Ikkovini bitta qo'yaman. Mana Estonni ko'rsating. Tuyog'icha qizil. Mana. Toza Estondan boqaman deganlarga. Stakan tuyoq, tuyoqlarigacha qizil variantidan. Bunisini qarang. Oladan ketaylik mana shundan. Ola, российский. Birinchisi. Ha. Ola ishqibozlariga aka ukalar. Qarang. Ola boqding, bola boqding deydi-yu. Mana variantidan. O'ta go'zalidan. Фирменный variantda. Qarang, ola orqalari ham. Arqonga tushmagan mollar. O'sha bizda doimgidek загон da boqiladigan mollar. Shunday. Arqonga o'rganadi 1-2 kunda. Bir ikki borana bir hafta 10 kun. Ha. Ha. Arqonga tushmay загон da boqadigan Yosh asli. buzakku bular, katta bo'lib mol olib qolmagan. Ha, Buzakcha. Xo'p, bu ketdi. Birinchisiga. Estonchamiz Buni ikkinchisi. ostini ham bir ko'rsatib qo'ying. Qani? Ajoning sog'ligidir. Oppoq. Ostilari ham o'ta zo'r. Keyingisiga Eston. Eston ishqibozlariga aka ukalar. Mana. Estonni mol qilib boqqanlar o'zi biladi. 100 taligidan. Qarang, uzunligini qarang valda. Aha. O'shaning uchun Estonni brendi o'lmaydi. Mana. Ko'ring. Ha, jonivor turishlaringni. Suti o'ta qaymoqli bo'ladi. Ha, sut qaymoqli bo'ladi. Mana osti aka. Osti ham o'ta zo'r. Aha. Bu ikkinchisi. Endi Ikkinchisi. uchinchisiga Beeline'dan ekan, o'zi ham oq qora. Hop, российский ga simmetal qo'yilgan. Qarang, molni qarang. Ko'ring. O'ta go'zalidan. Rangi ham o'ta. Shoxi bor, kuydirib qo'ysa bo'laveradigan, o'smaydigan kichkina shoxdan. Shunday. Kuydirishmasa ham hali ozgina ozgina o'sadi. Ha, jinday. Qarang molni. Gap yo'q. O'ta go'zalidan. Orqa karabkalari ham, osti ham hammasiniki zo'r. Xo'p, bular bo'y basti qanaqa? Bo'y bastini bir 95 atrofida hozir metr shu yerlarda bo'lsa. Bir o'lchab ham 95 ko'ramiz. atrofida, ha? Mana metr. Metr shu yerda ekan, hozir bir Yo'q. o'lchab qo'yamiz. Реально qilib qo'yingchi. Yosh oyligi qanaqa endi bular? Yosh oyligi 3 oylik. Rosa Oylik. bo'lsa 3 oylik. Mana ko'rsatib qo'ying. Реально. 90, 1 metrga yetmayapti ekan. 1 metrga yetgan yo'q. 95 dan oshiq. 95 plyusga hammasini olishaveradi. 95 plyusga. Hop, bular Bo'ldi. narxini o balanddan kelmaymiz. Ha. 15-16 narx yo'q. Ha. Hop, obunachilar olishsin. 14,5 emas. 14 million so'm kami bor. Qanchadan? 14 million so'm kami bor. 14 dan. 14 dan kami bor. Hop, uchtasini bir yerga oldim degan odamga 14 dan bo'lsa 42 bo'ladi. Ha. 41 millionga ketaveradi. Olishsin, ha? Olishsin 40. Ey gap yo'q. 40 millionga olishsin obunachilar mana. 40 Ey millionga gap yo'q. olishsin, mayda chudasi yo'q. Uchtasi bir yerga 40. Uchtasi bir yerga 40 million ketaveradi. Tanlab olishsa olishsin 13,5 dan. Iya, 13,5 dan. 13,5 dan. Ammo 40 dan o'tib ketib, 40 dan kamayib qolmaydimi ag'da? 40 ta kamaymaydi. Bo'ldi. Aka ketdi, aka ukalar. Donaga olgan odam yutavermas aka. Ya, Xo'p, qani navbatdagilar? Nechta? Ikkita qo'yamiz. Ikkitasi birda, ha? Mana bu birinchisi aka. Qarang. Aha. O'ta go'zalidan. Красный пёстрый deb qoladi. Красный пёстрый. Xo'p, Keyingisiga российский miz. mana. Ola Qarang. boqding, zo'ridan boqding degani mana shu bo'ladi. O'ta go'zalidan. Aha. Bo'ylarini o'lchaymiz. Bo'ylari 1 metr plyusda chiqishi kerak. Ha, mana 1,7 mikan? 1 metr oshiqroq. 1 metr oshig'i? 1,5 почти 1,5 chiqyapti. 1 metr 1,5. plyusga olish bo'lsin. Bunisi Ikkovini ham ham. metr, ha? Bu 1 metr. Bo'laveradi. 1 metr plyusdan olishaveradi. Mana, Mol bir yechib ham ko'rsatayapman. Yeching. 72 12 quloq raqamida, aka ukalar, olasidan so'ragan Qarang. obunachilarimizga. O'ta tapalag'idan. Mana. Zo'rini boqaman deganlarga oyoqlari istagan tuyoq. Sutga to'ygan variantidan. Bolova. Ularimiz narxi Shogirdlar qayda, shogirdlar? Shogirdlar yo'q, ketdi emas. O'zimiz xizmatda. Hop, nechi pullar? Xo'p, olishsin. 15 million emas, 14 million 800 dan yetkazib beramiz. 14 million 800 dan. 14 million Ya 800. bir boshqatdan ayting, yaqinroq qilib. Rustamjon, olishsin deyman. Olishsin, ikkovini bir yerga olaman, 14,5 dan ketaveradi. Bor, Gap bor yo'q. aka. Aka ukalar, jupiga 14,5 dan yana o'zimiz savdosi bor. Telefon Hop, bu yog'iga. Keyingisiga Shvetidan. Aha. Bo'ylari 1 metr. 1 metr ровно. Aka ukalar, bo'y bastilar 1 metr ровно. Hop, Qarang, tuyoqlari stakan tuyoqda. Sutga to'ygandan bu ham, qarang. Kallasi ham o'ta chiroyli. Ha, kallasi ham o'ta zo'r. Qarang, novvos kallasiga o'xshaydi. Birinchisiga ikkita qo'yamiz bunga ham. Uzoqroqdan olyapmiz, aka ukalar. Ikkita, ha? Ikkita. Hop, bu birinchisi. Mana o'zi ikkinchisi, aka ukalar. Ikkinchisi simetal gibrid. Buni shunday varaqlab qo'ying, ha? Qarang. Mana ikkinchisi. O'ta zo'r. Вообще zo'r ekan lekin haqiqatdan. Bo'ylari 1 metr, bunisi 95 plyusda chiqadi. Bu ham 1 metrga yaqin. Jupiga. Xo'p, jupiga olishsin hali. Yolg'on savdo qilmay, bo'ladigan hali. Bo'ladigan oxirini. Xo'p, 12 million 500 dan ketaveradi. 12,5 dan savdosi. 12,5 dan 2 25 million so'm savdosi bor. Ket. Hop. Bu yog'iga. Hozir Nechinchi sizga hali 13,5, 200 ming o'tib beraman, 100 ming o'tib beraman hali. Video cho'zgandan bo'ladigan qildim. To'ppa to'g'ri. Nechinchi mashina? German shved ikkitasi. Aha. Qarang. Shved muxlislari uchun, aka ukalar. Zo'rlar. Kallani qarang. So'shlarni qarang. Hop. Birinchisiga. 90 plyusga o'tdi kerak. 95 chiqarmaydi, 90 plyusga olib chiqadi. O'lchab ham qo'yamiz. Real laqab bitta o'lchab qo'yingchi. Ikkitasi birda, bu yerda. Ikkitasi birda. 90 plyusda 93 chiqyapti bu. Bo'ldi. Naysini ham teshib qo'yasizmi? Buni ham eshib ko'ramiz. 90 plyusga, chunki bu qirg'oqda qolib ketib qolyapti. Ha, Qarang. mana. Rangi tiniqdan boqaman deganlarga qarang. Umuman ikkalasi ham o'ta bir xil ekan, sifat sorti ham, Sifat rangida sorti farqi bor. Rangida ozgina farqi bor. Rangida. Bunisi to'g'riroq, narigisi ochiqroq rang, lekin sifat sorti bir xil. Ikkovi bitta firmadan chiqqan. Aha. Nech pul? Xo'p, ikkoviga 23,5 pul berishadi. 23,5. Bo'ladi degani. 23 berishsin bo'ladi. 23. 11 million 500 dan. 11,5 dan, aka ukalar, ketdi ishqibozlar. Xo'p. Mana ham o'zi kelyapti, qarang. Voy joning sog' bo'lsin, qarang buzakchani. O'ta go'zalidan. Sigirga qo'shaman desa ham bo'laversa kerak. Ha, bo'laveradi, emaveradi. To'qol variantda. Original to'qol. Ha? Mana shundan boshlaylik. Shundan ham boshlayveramiz. Ketdik, qani. Qarang, oldi. Mana. Tapalaqlig'ini. Yakkami bu? Yakka qo'yaveramiz. Bo'l. Germanskini bolasi bu ham. Enasi german shved ekan. Yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligi. 2 oyga yetib olmagan? Yo'q, 2 oydan o'tib qolgan. 2 oydan o'tgan. 2 oylik atrof. Lekin o't hashak yeyapti xotirjam. Ha, o't hashak yeyveradi. O't hashak yeyveradi. Xohlasin enaga qo'shsin, xohlasin o't hashak bersin. Xotirjam. Yelkani. Joning sog'. Nech pul? Buni o'zini qo'yamiz. Olishsin 10 million 500 ga. 10,5. 10,5. Ketdi. Hop. Bular hali yoshida, bo'yida emas, hammasi zotiga, sifatiga qarab qo'yamiz. Keyingisiga qarang, krasniy postra. Aha. Mana. O'ta go'zal. Orqa karabkalari ham, hamma yo'q o'ta ideal. Aha. Bitta yechib betalab qo'yingchi. Kalla boshini ham ko'raylik. Mana ishqibozlariga, aka ukalar, kallasi. Jinday shoxi bor ekan, uni kuydirib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Kuydirib qo'ysa bo'laveradigan holatda. Xohlasangiz, agar yo'q, menga farqi yo'q deganlarga kuydirmasa ham bo'ladi. Tumshuqlarigacha qizil ekan o'zi. Tumshuqlarigacha qizil. Hop. Zo'ridan boqaman deganlarga. Yakkami bu? Yakka o'zini qo'yaveramiz buni. Nech pul? Bo'ladigan qilib gapiring. Olishsin 11 ga. 11 ga. 11 million so'mga ozgina xayrga o'tib beramiz. Ikkalasini 10,5 dan ketaverganda. Hop, hozir bittasi kichik qilamiz. Ha, общий. Общий hozir bu 5 ta bo'lsa 7 tani qo'yib beraman bitta narx. Ha. O'ta qulay qilib. Bo'ldi. Ket. Agar yettitasini bir yerga olaman degan odamga o'ta aksiya narx bo'ladi. Tamam. Oxirida bomba. Oxirida bomba. Uchtasi birdan beda nechta? Uchtasi birda, uchta gibrididan oq Chunki boshidan. uchalasi ham oq bosh ekan. Buni qarang. Uchalasi ham to'qol aka. Ikkinchisi, uchinchisi. Qarang, Hop. molni orqa kirib kelarini. Mana. O'ta zo'r. Go'zalidan. Birinchisiga. Aha. Mana ikkinchisi. Mana bu ikkinchisi. To'qol uchalasi ham. Uchalasi ham to'qol. Hop. Mana busi Mana. uchinchisi. Bunisi endi uchinchisi aka ukalar. Oqbosh bo'zaklari ishqibozlariga. Qarang. Uch dona bo'ladigan variantida. Hop, bularni uchovini olaman degan odamga 10 million 800 dan ketaveradi. Agar 3 ta olaman degan odamga Hop. 10 million 800 dan ketaveradi, 11 emas. Uchtasini bir joyga 10 million 800 dan. Uchtasi 10 million Endi 800 qarang. dan. Boshda ikkita, bu yerda uchta, bu yerda ikkita qo'yar ekanmiz. Yettita. German shved, красный poster, 3 ta oq boshimiz, keyin yana ikkita Shvedlar. Shvedlar. Hop, mayda juda qilmaymiz. Yettitasi bo'ladigan qilib. Yettitasini bitta yerga olgan odamga eng arzonini qancha qo'ydik? 10 million 500 qo'ydik. Mollar qancha qo'ydik? Bularni 11,5 qo'ydik. 11,5. 10 million 500 ekan unda. Eng arzon. Eng arzoni 10 million 500. Yettitasini bir yerga oldim degan odamga 10 million 400 dan ketdi. Eng arzonidan ham 100 ming o'tib berdim aka. Gap yo'q. 10 million 400 ming. 10 million 400 dan vodiy bo'ylab доставка si Nuxtarxon yetkazib beramiz. Gap yo'q. Aka ukalar, mana bombasi. Yettitasi bir joyga bir qo'raga tushaveradi. Bo'y basti ham deyarli bir xil, zoti ham, sifati ham, sorti ham, ha? Zo'r. 10 million 400 ming so'mdan aka ukalar. Menimcha payti keldi oladigan, ha? Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yishaveradi, xudo xohlasa. Telefon qilishsin, bitmagan ish yo'q. Mana uka oqboshi, mana siyohni deyishsin, bitta o'zini ham sotamiz. Ikki kishi bitta olsa ham sotamiz. U bitmagan ish yo'q. Aloqaga chiqishsin, ishlarni bitiramiz. U aytilgan narxlar muhim emas. Uka, mana molim menga yoqdi. Hali bekorchi odamlar ham ko'p telefon qilyapti-da. Mol olish niyatida telefon qilishsin, ishlari bitadi aka. Gap yo'q. Aka ukalar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin. Laykni bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang.